Akalar, bozorimizga 18-yil Cobalt chiqibdi. Balonlari yumshoq, balonlarni qo'yib qo'yishgan. Mashinamiz avtomatda. Monitorlari bor, rollari bor. Orqasida gazlari, propanlari bor ekan. Mashinamizni bitta aybi mana shu bagajida краска si bor ekan. Bagajida краска si bor. Gen chiqaveradi deyishyapti. Mashinamizni holati yaxshi holatda. Bahodirjon, buni narxi nechi pul, nechi pulga beramiz buni? 8,5 mingdan tushib beramiz. Gen bo'ladi. 8,5 mingdan tushib beramiz deyishyapti. Gen chiqaveradi. Gen chiqaveradi. Bitta motorlarni ko'raylikchi. Xo'p. ABS lari bor ekan, konditsionerlari bor ekan. Konditsionerlari ishlaydi, a? Akalar, kimga qiziq bo'lsa, mana shu mashinaga akamiz nomerlarini pastda qoldiramiz. Telefon qilaverasizlar. Eshiklarni шумка qilib qo'ygan ekanlar. Bahodirjon, nomeringizni aytingchi. 91lik 91lik 141 141 70 40. 70 40. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar.